Assalomu alaykum. Agar siz qarz berib, uni qayta ololmayotgan bo'lsangiz va qarzdorlik, ya'ni o'zingizda bor bo'lgan qarzlar sizni qiynayotgan va shu savolga javob va yechim qaytib bu holatga tushmaslikni istasangiz, aynan bu video siz uchun. Oxirigacha diqqat bilan eshiting. Videoni eshitishdan oldin albatta mani sahifamga obuna bo'lishni unutmang. Boshladik. O'quvchilarim orasida shunaqa savollar juda ham ko'payishni boshlagan. Kredit ortidan kredit, qarz ortidan qarz yoki bo'lmasam men kimgadir qarz berdim, u inson menga qarzini qaytarib bermayapti. Bunday qaraganda siz qarz beryapsiz va u inson sizdan qarzni oldida qaytarib bermagan vaqtda sizni dilingiz juda xira bo'ladi. Nimaga? Men axir u insonga yomonlik qilmadim-ku. Meni niyatim yaxshilik edi-ku. Nahotki Alloh meni bu yaxshiligimni dargohida qabul qilmagan bo'lsa yoki aynan bu yerda sizni e'tiboringiz puldan ham ko'ra ko'proq vijdoningizga qaratiladi, ishonchingiz oqlanmaganligiga qaratiladi. Yana bir marotaba sizni aldab ketganliklariga, oldin ham shunaqa bo'lgandi, oldin ham meni aldab ketishgandiki, nimaga men doim shunaqa ikkichi bo'lib qolaman, ya'ni shunaqa meni tushirib ketishadi deb o'z samotsenkangizga qaratilgan hujum bo'ladi, agar sizga qarzdorlar qarzini qaytarib bermayotgan bo'lsa. Agarda siz kreditga tushayotgan va qayta qarzlar sizni hayotingizda bor bo'layotgan bo'lsa, albatta siz ruhiy holatingizda shu narsa g'azablanish, tez jahlingiz chiqishi, achchiqlanish va nimagadir tezroq erishishga nisbatan ichingizda xohishning juda ham baland ekanligini ko'rsatadi va aynan hasad, kimdandir o'zishga bo'lgan ehtiyoj sizni qayta va qayta qarz olamiga olib kiradi. Qarzlardan xalos bo'lish uchun kimdir duolardan foydalandi, kimdir esa davomli strategiya tuzib chiqadi, ya'ni birinchi kichkina qarzlardan, keyin katta qarzlardan yoki bo'lib to'lash usuli va hokazo. Aynan ana shu ikkala vaziyatga ham tushishning sababi bu bizda yetarlicha ilm bo'lmaganligidan. Birinchi vaziyatga kelamiz. Agarda biz qarz berib, qarzni qaytib ololmayotgan bo'lsak, bu bizni tan olinish ehtiyojimiz bilan bog'liq. Ya'ni biz qarzni Allohning roziligi uchun emas, o'sha inson bizni yaxshi ko'rishi uchun, o'sha inson bizdan minnatdor bo'lishi uchun yoki bo'lmasam o'sha insonga qanday qilib yo'q deyishni bilmaganimiz uchun, shaxsiy chegaramizni o'rnata olmaganligimiz uchun qarz berib qo'ygan bo'lamiz. Agarda sizdan kimdir qarz so'rayapti, yo'q deya olmayapsizmi, demak siz o'z shaxsiy chegarangizni hali o'rnatmagansiz. O'zingiz haqingizda yetarli bilimga ega emassiz. Siz haligacha boshqalarning fikridan kelib chiqqan holatda o'zingizga hukmni o'qiyapsiz. Ikkinchi temamizda aynan qayta qarzga tushib qolish yoki katta qarz va kreditlar bo'ladigan bo'lsa, bu judayam kuchli sizni travmangiz borki, men qolib ketyapman, boshqalar mendan o'zib ketyapti, boshqalardan meni nimadir kamim bor. Agar men hozir boshqalardek avtomobilim bo'lmasa, uyim remont bo'lmasa, xohlagan taqinchoqlarim bo'lmasa, men hech kimman. Demak, pul bilan munosabat o'rnatishda o'zingiz haqingizda yetarlicha bilim bo'lmasa, hattoki pullar kelgan taqdirda ham boshqa narsaga ketib qoladi yoki qarzga botib qolamiz yoki berib qaytib ola olmaymiz. Pul bu alohida energiya. Uning xarakter xususiyatini bilish uchun biz ichkaridan qalban to'yintirilgan bo'lishimiz kerak. Lekin qanday qilib biz ichkaridan to'yintirilamiz, qanday qilib biz qalban chuqur his qilamiz pullarni? Bir ajoyib texnika beraman. Qarzdor bo'lsangiz ham, qarzlardan chiqib keta olmayotgan bo'lsangiz ham, sizlar uchun super texnika. Har qanday vaziyatda sizga yordam bera oladi. Qo'lingizga ruchka, daftar olishni unutmang va o'tirib eslang. Qayerda siz pul haqida yomon fikrlagansiz, ya'ni qarzdorlarga rahmingiz kelgan. Birinchi vaziyat bo'yicha qarz ko'p odamlarni ko'rsangiz, qiynalib qolgan odamlarni ko'rsangiz, rahmingiz keladi, voy bechoralar deysiz va men bo'lganimda bunaqa qilmasdim. Ya'ni men Xudoni o'rniga bo'lganimda shu odamni qiynab qo'ymasdim degan rahm ketgan sizda. Aynan ana shu karmik tuzoq, ya'ni to'lov qonuni sizda ishlayapti. Ya'ni siz hamon qutqaruvchi bo'lyapsiz yoki bo'lmasam aksincha o'zingiz qutqarilishga moyil bo'lib qoldingiz, muhtoj bo'lib qoldingiz. Qarzdorsiz-ku. Qayerda qarzdorlarni qabul qilmagansiz? Voy, o'zi yeyishga noni yo'q, nimaga qarz oladi? Voy, o'zi katta qarzi bor, yana kiygan ko'ylagini qarang. Meni konsultatsiyalarimdan birida qayta qarzga kiradigan bir insonni raskopka qilganman. Ana shu raskopkamda
Nimaga men qarzga tushaman? Shuni ongi ostidan ko'ramiz deb kelgan boshladik konsultatsiyani qisqa qilib tushuntirsam. Va ongi ostida shu narsa bor ekanki, u kishi sira qabul qila olmaganlar, bitta yaqin insonlar bo'ladi. Rosta ko'p qarzi bor, odamlar uyiga so'rab kelayotgan bo'lsa ham, mm, u o'zi xohlagan narsani olgisi kelsa oladida endi. U kishi buni qabul qilolmaydi. Natijada oradan vaqt o'tib, o'zi shunaqa narsani hayotiga tortib oladi. Ya'ni bu yerda tortishish qonuni ishladi. To'g'ri, mani 5-10 daqiqa vaqtim bu vaziyatda sizni ongingizni to'liq ko'rib chiqishga, yetarlicha har biringizga individual texnikalar berishga yetarli emas. Lekin menda ajoyib siz uchun taklif bor. Biz dushanba kundan 7 kunlik bepul marafon boshladik va bu marafon shunchaki oddiy marafon bo'lmaydi. Bu marafonda siz o'z savolingizga javob olasiz. Shaxslararo munosabatlar, sog'lik, pul, qarzdorlik va judayam ko'p o'zingizning hayotingizga kerak bo'lgan antivirus bo'lib turib bera oladigan muammolaringizga bilimlarni sizga bo'lishga tayyorman. Bu bilimlarni qo'lga kiritish uchun Telegram sahifamda siz bor bo'lishingiz kerak. Agar siz hali mani Telegram sahifamda bo'lmasangiz, YouTube'da shapkasi orqali o'tishingiz mumkin. Agar YouTube'dan kuzatayotgan bo'lsangiz, YouTube shapkasi orqali Telegram topishingiz mumkin yoki Nasiba Xo'jayeva deb Telegramdan qidirishingiz mumkin. Agar Instagramda bo'lsangiz, Instagram profil shapkasida mani Telegram sahifam bor. Agar Telegramda ko'rayotgan bo'lsangiz, mani Telegram orqali o'tib ko'rgan bo'lsangiz, men sizni tabriklayman. Aynan ana shu yerda men va'da qilayotgan ana shu 7 kunlik marafon bo'lib o'tadi. Bu galgi marafon juda boshqacha bo'ladi. Aytgancha, mana shu video ostida izohlarda o'zingizni qanaqa savolingiz bo'lsa yozib qoldiring. Men bu savollarga albatta marafon jarayonida to'xtalib o'taman. Marafonda ko'rishguncha.